Bismillahirrahmanirrahim. Bugungi darsimiz Mabda'ul Qiro'at 2-chi kitob 34-chi dars. Al-Wazzu wal-Kurkiyyu. G'oz va turna. Lug'atlar bilan tanishib olamiz. Kurkiyyun turna. G'odirun kul. Jawun havo. Xoslatun xislat. Fazilat, ayyilun kiyik, itqonun ishni pishiq puxta bajarmoq, xoyrun yaxshi, hab o'yla degan ma'noda. Kurkiyun ra'a wazzan yasbahu fil ghadiri wa yaqulu fi nafsihi bi sawtin rafi'in. Turna bir g'ozni ko'rdi. U ko'lda suzayotgandi. Aytar edi o'zicha baland tovush bilan. Ana to'irun ajibun jiddan. Men judayam ajoyib qushmanda. Haythu amshi fil ardi va asbahu fil ma'i va atiru fil jawi. Yerda yura olaman, suvda suza olaman, havoda ucha olaman. Wala yujadu ta'irun ghayri yajma'u tilkal khisala. Mana shu xislatlarni jamlaydigan mendan boshqa birorta qush topilmaydi. Fa ana malikut tuyur kulliha. Shunday ekan men qushlarni barchasini podshohiman. Falamma sami'a al-kurkiyyu kalam al-wazzi faqala lahu ayyuha ablada at-tuyur lima taftakhiru bima la yasihhu bihi al-iftikhar. Turna g'oz gapini eshitgach dedi unga: ey qushlarning ahmog'i, faxrlanish u bilan durust bo'lmagan narsa bilan nima uchun faxrlanyapsan? Annaka taqdiru ala al-mashi va ala sibahati va ala at-tayrani va hal tastati'u an tarkuda mithla al-ayli va tasbaha mithla as-samaki va tatiru mithla an-nasri. O'yla, ya'ni o'ylab ko'rchi, o'ylab qaragin, yurishga, suzishga, uchishga qodir bo'lsang, kiyikka o'xshab yugurishga qodirmisan? Va yo baliq kabi suza olasanmi? Va yo burgut kabi ucha olasanmi? Innaka an ta'rifa shay'an wahidan va tutqinahu khayrun min an ta'rifa ashyaa min ghayri itqan. Albatta sen bitta narsani bilmog'ing va uni pishiq puxta o'rganmog'ing ko'p narsalarni chala o'rganishingdan yaxshiroqdir. G'ayri itqon puxta bilmaslik. Ya'ni chala deb tarjima qildik.